Assalomu alaykum qadrdonlar, do'stlar. Hammalaringizni kuzatib turganlar, YouTube kuzatuvchilari, chorabaraka obunachilari, hammalaringiz kelyap turgan hayit bayramlaringiz bilan bitta zo'r xunajinimiz kelib qoldi, kulra chiqarmagan 8 oylik bo'g'oz. Shuni video obzorlarini qilib beramiz, keyin ikkita bir yashaga borib bormagan xunajinimiz bor. Mana toza shved, hali o'zim baqib katta qilib sigir qilib olaman deganlarga mana ikkita nihoyat to'g'ri somon yeyapti mana mana shu. Shularni video obzorini qilib beramiz. Eslatib o'tamiz, bugun 20-aprel hafta kuniga payshanba. Mana shu molimizdan boshlaymiz. Molimiz birinchisini tug'adi, kura chiqargan yo'q hali mana yuvoshliklari. O'ta yuvosh. Arqalari korobka mana. Mana yelkalaridan. O'ta nima deydi, chiroqliq. Hali havasizga, tomoshaga baqaman, sigir qilaman degan akalarimizga kuragi yo'q. Mana yenilarni ham ko'rsatib beraman. Mana to'r joyda. Mana uju yelin sopib oldim mana. Mana oldidan solyap novoz tug'ib berar shekilli. Al pardoz andoz qilingan yo'q. Qanday bo'lsa shunday chiqarib beryapmiz. Mana. Bo'ylari 1.25 dan baland. 8 oylik mana orqalar. Kallalarga ham e'tibor beringlar, nihoyatda chiroyli. Mana tuyoqlari ham sagan tuyoq. Mana. Tuyoqlari ham dona-dona. Qonday bola 8 oyga bordi xudo xohlasa. Endi 10 kun 15 kun plus minus ama baliqlar ham tushib qoldi. Mana yelinlarda ham o'zi ancha tashab bo'ldi. Bu yana soladi. Pulini aytamiz, yengil qilib aytamiz. 10 million 500 ming so'm kami bor. Ama xo'raligiga, yuvoshligiga bir hamma yo'g'i garantiyasini beramiz. Tezda telefon qilaverasizlar. O'z bitta shu bo'g'ozimiz bor hozir. Endi bu nimani? Xunajinimiz bir yashaga borib bormaga toza 100%lik shved to'xtasi mana tumshuqlari oq, tumshuq oq quloq, qalban quloq. Mana dumlari ham mana. Arqalari ham zo'r, bucha. Bu nihoyat mana kichkinalikdan uji mana yelinib qolishdi. Sigir qilib olaman, o'zim tarbiyalab, chiroyli qilib, katta qilib degan akalarimizga, opa singillarimizga zo'r sigir chiqadi. Uni ham faytiga kelib qochirib olsa, bunga bir yil bor. Bir yil yaxshi baqsa katta gigant mol bo'lib ketadi. Ha, buni endi bo'ylari 1.15 ana shunaqa bor. Ha, narigi moldan chichib farqlarda uncha-muncha. Buni endi narxini aytamiz. 6.5 million so'm, buni ham ozgina kami bor. Dastavkalarimiz kelishilgan holda ekanlariga. Endi mana unimiz bor. Bu ham bir yashaga borib bormagan mana somon yeyapti. Unajimiz ham nihoyatda nima deydi? To'l bucha. Mana bular. Bo'ylari 1.15 dan baland buniki. Buni ham sigir qilib olaman desa bo'laveradi. Boqqani ham bo'laveradi. Buni narxi 6 million so'm. Yani kop kora. Kallalar çırağlı o. 6 milyon so. Bu ne kâmi var? Bu ne cinde kâmi var? Bana. Bana şu anda zor sigir çıkar. Sigir kuval hemen. Yaşlı giden bakıp de gelirler. Bana. Gel. Şimdi İslahat Bödağımız yine bir nesanı adreste ayetme yaptınız diye yaptı. Şuna ahırda yaşlı ayetip böyle. Anlayacağım böyle var. Şarkon Tümanı Kemnayçı mahallesinde. Telefon rakamlarımız 88'li 338 31 31. Gelin tez aloqaga chiqaveramiz. Yana mollarimiz kelyapti. Xudo xolisa qo'yib beramiz. Mana gelin. Yeb ichishlari zo'r mana. Somon yeyishyapti. Teri tiqib beryapmiz. Mana yeb bo'ldi. Mana. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kuzatib boraveringlar. Yaxshi-yaxshi mollarimiz kelyapti.